Aziz do'stlar, yurtdoshlar, azizlar, bugun Sanabarxon akamizni shukrona kunlari ekan, albatta farzandlar nomidan tabriklab keldik. Sanabar aka, umringiz uzoq bo'lsin. Davramizga marhamat, chiroyli qo'shiqlar bilan birgalikda shukrona kunlaringizni o'tirish uchun davramizni taqdim etamiz. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Viloyatimizda o'z o'rniga ega bo'lgan estradamizda yana bitta yorqin balki Yodgorlik Bozorboyev tomonidan tabrik loyihasini boshlaganmiz. Davom etamiz. Marhamat. Shadiyar Bozorboyev kanalida qaling. Eng zo'r videolar sizlar uchun. Davom etamiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Bemor bo'lsa gar uzoq, titrak bosar tanamni. Rabbim ayla ehtiyot, xasta qilma onamni. Ularsiz yashash og'ir, tinglab bir bor nolamni. O'tinaman ey Tangrim, xasta qilma onamni. Jonim onam menim, mehribonim jonim menim. Onajonim onam menim, mehribonim jonim menim. Otamning ko'ngil ardog'i, jonajonim onam menim. Otamning suyukli yori, jannat ko'sham onam menim. Ayyomingiz muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Ulardek mehribon tushunarlar odamni. Jonini ayla omon, xasta qilma onamni. Keltirdilar dunyoga, ko'rdi qancha alamni. Chidadilar sinovga, xasta qilma onamni. Bir yarim bilasanlik, yangilama yaramni. Qo'yib hayotimga chek, xasta qilma onamni. Mushtoqdirlar yo'limga, qalbim tilma onamni. Rozi turman o'limga, xasta qilma onamni. Aramizdan. Onajonim onam menim, mehribonim jonim menim. Onajonim onam menim, mehribonim jonim menim. Otamning ko'ngil ardog'i, jonajonim onam menim. Otamning suyukli yori, jannat ko'sham onam menim. Avvalambor assalomu alaykum deymiz aziz qarindoshlar, mehmonlar va mezbonlar, aziz do'stlar. Sanobarxon akamiz bugun tavallud ayyomlari ekan, albatta kechki 12 da tabriklaymiz, farzandlar nomidan tashrif buyurdik. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Sevaraxon akamiz nomidan, Ixtiyorbek og'amiz, qolaversa Sarunazxon oqtiqlar nomidan tabriklaymiz. Tavallud ayyom muborak bo'lsin. Avvalambor umr yo'ldoshingizni yuzlanamiz. Yaxshi niyatlar bilan tabriklaymiz axirang. Shukrona kunlar bugun boshlanyapti. Yaxshi ko'raman deb aytdingiz, mayli sho'g'adim. Bugun eshitsak bo'ladi, ang nasib etsa. Marhamat, o'zingiz yuzlanamiz. Og'amiz Sarunozxon oqtiqlar nomidan tabriklab keldik. Ko'rib turamiz, xudo xolasa uzoqlashamiz. Og'amizdan yaxshi niyatlar bilan umr yo'ldoshi uchun tabrikini eshitamiz. Alo. Görün Yaqinroq, yaqinroq. Recep bilan uyda. Umr yo'ldoshimiz Ana Muhammad Nazarovani tug'ilgan kuni ekan. Tabriklaymiz. Ko'p yoshlarni ko'ring. Oq cho'liqlaringizni rohatini ko'ring. Rahmat. Rahmat hammangizga shunday kutib olib kelib anamni tabriklab turganlaringiz uchun. Baxtimizga sog' yursin hamma. Tabriklayman. Saliha enaga tebriklaymiz, enaga tabriklaymiz, enaga tabriklab qo'yamiz. Qani, ena tabriklaymiz. Ana, qani, she'ri bilan aytinglar. Farzandlar. Hamma rahmat. Hamma rahmat. Tabriklab Iloyim sizlar ham shu yaxshi yuringizda urg'amiz bizlar ham Aka pochcha rahmat katta. Iloyim shu nima deymiz Shohon bilan akam qo'sha qalishsinlar, yuz yaxshiroq kelsinlar. Iloyim nima deymiz bundan ham yaxshi tabriklash nasib etsin. Hammani uyingda yaxshi kun bo'lsin, hamma shunday uyingizda shu og'zibirchilikdan ayrilmasin bo'lgan. Tabriklaymiz. Salomat bo'linglar. Faridaxon akамizmi? Qani? Yaxshi niyatlar olamiz, ha? To'rt ko'tarib turibmiz, hali to'rtlar ham kesamiz отдельный nasib etsa. Qo'shiqlar bo'lganda o'ynaymiz sina. Geshtina Sanobarxonni tabriklaymiz deb akam xo'sh rangda yaldiroq ko'ynaklar bilan giyanlar xudo xolasa jo'shib-jo'shib o'ynaymiz deb, ha? Avvalambor tabrik olamiz. Alaykum hammangizga. Shu bugun ukam singlim Sanobarni tavallud ayyomi ekan. Ko'p yoshlarga girsin. Muratjon bilan qo'sha qolsin, bolalarning rohatini ko'rsin. Sevara, ixtiyor, Sarvinoz ham sog' salomat dolib toshib kelginglar Xudoyim Siroj bilan. Kumush ham sog' salomat bo'linglar. Ko'p ko'p yoshlarga girgin. Hamma yaxshi kun bo'lsin uylarında, xonadonlarında. Hamma yaxshi kun bo'lsin. Yaxshi. Rejabboy ukam, Javlon ukam, Shoira, Nilufar gelinim, jiyanlari, Klara singlim. Hammasi nomidan ukamni tabriklayman. Ko'p yoshlarga girgizan, umring uzoq bo'lg'ay. Sog' salomat o'ynab kulib, hamisha yasharib yuravergizan. Sira qarimasin. Nilufar uka, salam tug'ilgan kuning o'tgan bo'lsam tabriklayman. Ko'p yoshlarga girgizan. Rejabboy bilan qo'sha qolg'iysan. Sog' salomat bo'lib toshib kelgiysizlar. To'ylarda xizmat etish nasib etsin. Sanobar akamizni bugun tabriklaymiz-da, farzandlar albatta taklif etdi, lekin bugun kuni bilan jon kuydirgan og'amiz yonimizda turibdi. Ixtiyorbek og'amizni jo'ralari, ha? Keling esa o'zlarini yuzlanamiz. Buguna zamon dekor guruhimizni taklif etgan og'amni o'zi turibdi. Tortlar, gullar bilan borasizlar deb bizlarni taklif etdilar. Bir chiroyli qarsak bo'lsin og'amizga, bugun jon kuydirib turgan og'amiz. Rahmat. Hamma yaxshi gaplarga qo'shilsamiz, umringiz uzoq bo'lsin. Sanobar aka, Muratxon bilan qo'sha qaring. Hamisha shuni yaxshi kunlaringizda tabriklab o'tirish hammamga nasib etsin. Tabriklaymiz. Aytganingizga sen tabriklaymiz. Quvondingizmi? Yaxshi niyatlar bilan xonadonimizga taklif albatta tashrif buyurdik. Sevara akam ko'rib o'tiribdilar. Salomlar bo'lsa yetkazamiz mikrofon orqali. Ömrün uzak olsun. Şu kuyovum bilan qo'sha qarg'aysan. No niyat etgan bo'lsa Xudoyim Allohim hamma yetirib yurgay. Sog' salomat yurgay. Rejabboy bilan Nilufar sizlar tug'ilgan kuning o'tib ketgan bo'lsam tabriklayman. Uzoq umr, baxt, saodat tilayman. Shu opayalarim hamma sog' salomat yurgay. Osmon Musaffo boy qizim katta rahmat. Hamma sog' salomat yurgaysan. Bolamam rahmat. Yevuma katta rahmat. Xudoyim ishlari hamma yurishavergay. Bizlar hamma shunday yaxshi kunlarimizda shunday xizmat etib yuravergay. Iloyim uzoqda bo'lsam rahmat shu Yaşlılığım ömür uzak bo'lsin, sog'lik bo'lsin. En karıştayımız iloyim. Gava bolachamiz sog' salomat yurgay hammaniki. Bo'ladi rahmat sizlarga hamma yaxshi kunlarda shunday kelib hammani tabriklab yurgaysizlar Xudoyim. Umringiz uzoq bo'lsin sizlarga. Rahmat katta. Aytganingiz kelsin. Endi tug'ilgan kunni boshlayotimiz, Xudo xolasa uquq qochdi, ha? Va bu o'yin gulga yetadigan yeri keldi nasib etsa. Faridaxon akamiz, to'rttara qo'yamiz, shu qo'shiqlara o'ynaymiz. Marhamat, Xorazmcha qo'shiqlar bilan boshlaymiz. Murodbek og'amizni Sanobarxon gelinimizni tabriklab keling. O'ynab kelamiz. Yaxshi kuningiz muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Barcha farzandlar yaxshi kuningiz muborak bo'lsin. Onajonim, davramizga qo'shilamiz. Sanobar akamiz o'zaro telefonlar qo'yib kelasiz. Jonida bir pagamni sizni ish, Natijalar solmas yigit bizni ish. Jonida bir pagamni sizni ish, Natijalar solmas yigit bizni ish. Ishqi sevgisiga o'xshamas, saodatli sadoqatli bizni ish. Hech bir oshiq sevgisiga o'xshamas, saodatli sadoqatli bizni ish. Ikkimizni yonimiz boshqacha, ishq o'ynashib lablarimiz qonida, xumor xumor tanganim. Boshqacha. O'ynab kulib muhabbat ruhida, ikkimizni yaratganimiz boshqacha. Ishq o'ynashib lablarimiz olida, xumor xumor qolganimiz boshqacha. Anajonlarimiz sizlar uzoq tursin. Ey qarindoshlar, do'stlar, qaytar bo'lamiz. Hayat ile izlerimizden bakın, Eşk kutuda dağda kaldı şu bırakın. Hayat ile izlerimizden bakın, Eşk kutuda dağda kaldı şu bırakın. Yürü seyret eyle kemerler kürkün, Çekkenize kızıl gülerden bakın. Yürü seyret eyle kemerler kürkün, Çekkenize kızıl güllerden bakın. Oynap gülüp muhabbetin ortada, İkimiz de yanlarımız başkaca. Oynaşıp lablarımız bağlıdır, Xumar xumar qalganimiz başkacha. Oynab kulib muhabbatin o'tida, Ikkimiz de yanlarımız başkacha. Oynashib lablarimiz bağlıdır, Xumar xumar qalganimiz boshqacha. Qora ko'zi yuragimni yaraladi, Sochlaringdan nastarilar taraladi, Axir meni bir o'zimni saraladi. Qora ko'zi yuragimni yaraladi, Sochlaringdan nastarilar taraladi. Unga oshiq 11 do'stim orasida, Axir meni bir o'zimni saraladi. Ey, telefonlar qo'yib, davra qo'shilib, videolarni kuzatamiz. Muratbek ag'amiz yo'llari uzoq olsin, to'ylar o'tilsin. Yandım axir, so'ldim axir, yo'llaringda o'ldim axir. Men ishqingda, men ishqingda, yana yana suydim axir. Yandım axir, so'ldim axir, yo'llaringda o'ldim axir. Men ishqingda, ey men ishqingda, yana yana suydim axir. Qora ko'zi yuragimni yaraladi, Sochlaringdan nastarilar taraladi. Unga oshiq 11 do'stim orasida, Axir meni bir o'zimni saraladi. Qora ko'zi yuragimni yaraladi, Sochlaringdan nastarilar taraladi. Unga oshiq 11 do'stim orasida, Axir meni bir o'zimni saraladi. Yoshlarimiz qo'shilamiz. Eng jo'shqinlik ukamizdan chaqiramiz. Onajonlarim bilan mahkam turamiz. Akamizga qo'shilamiz. Davraga tush, davraga tush, Qanot yozib misoli qush, O'ynaganlar bo'ladi xush. Xo'rozimning lazgisini quyosh bilan talashadi, Bilgan go'zal qamashadi, Shu o'ynagan yarashadi. Xo'rozimning lazgisini shu o'ynagan yarashadi. Xo'rozimning lazgisini, Xo'rozimning lazgisini. Xorazmning lazgisini raqs et o'yna visolini Xorazmning lazgisini Xorazmning lazgisini Qani bilan. Ey salomat kunlar, sog' bo'linglar. Yana bir bora Sanobarxon akamizni tabriklaymiz. Iloyim Murodbek og'amiz bilan xonadoningizda hamisha yaxshi kun bo'g'ay, kutilmaganda sovg'alar bilan kelib kelish nasib etsin. Zamon dekor guruhimiz nomidan tabriklaymiz. Bugun farzandlar nomidan albatta shukrona kunlar bilan keldik. Xudo xolasa davramizda shirinliklar, tortlar ham bor. Onajonimiz uchun maxsus taklif qilingan qo'shiqlar bilan birgalikda shirinliklar, tortlar ham kesamiz, esdalikka rasmlar ham tushamiz. Marhamat, barchani rasmlar ham esdalikka qolaversa, shirinliklar, tortlar ham taklif etamiz. Tavallud ayyom yana bir bora muborak bo'lsin. Albatta. Faqat yaxshilikni tilaydi, betob bo'lsam hech uxlamaydi, Xudodan baxtim so'raydi onam. Jonim tikar otilsa toshlar, uchramasin deb bag'ri toshlar, duo qilar ko'zida yoshlar onam. Onajon, siz borsiz men borman, mehringizga zorman, sizsiz men bemorman. Onajon, omonatim boyligim, o'zimni chiroyligim, onajon. Qarindoshlar guruhasi sog' bo'lsinlar, do'stlar hamisha shunday yaxshi kunda yonimizda bo'lsinlar. Shirinliklar, tortlar ham kesamiz birgalikda. Yardik og'amizdan o'tirsin. Meni asrar duolaringiz, ko'zga surtay qo'llaringiz, uzoq bo'lsin deyman umringiz onam. Kechiringar bo'lsa xatoyim, yoningizda bo'lay har doim, sizni asrasin Xudoyim onam. Onajon, siz borsiz men borman, mehringizga zorman, sizsiz men bemorman. Onajon, omonatim boyligim, o'zimni chiroyligim, onajon. Qarsaklar ham bo'lib tursin. Yosh kelin kuylardi. Yana bir bora Murodbek og'amizni qilaversa Sanobarxon kelin farzandlar nomidan tabriklaymiz. Hamisha shuningdek Murodbek og'amiz xonadonina qilaversa Sanobarxon beyimiz xonadonina yaxshi kun to'ylarda kelish nasib etsin. Musofirda turgan Sevaraxon akamiz, Ixtiyorbek kevingiz qilaversa Aqtiqimiz nomidan tabriklaymiz. Ruxsat berasiz, nasib etsa keyingi safar shu xonadon to'ylarida kelish nasib etsin. Yaxshi kunlardan barib-darak. Yaqinlar davrasida hamisha yengriversin. To'ylar muborak. To'ylarda ko'rishamiz. Sog' bo'ling.